Ishonasizmi, ustimdagi razmerimni yechib olishdi, ana ketishyaptida. Ana qarang endi, ko'rsating, ana ishonmaysizlar. Ustimda faqatgina 3 razmeri bor. Dalida firmasiniki, 42-44 o'lchamga zo'r keladida. Lekin biz buni доставка qildirmoqchimiz, ya'ni aytmoqchimiz buyurtma qilib, chunki sifat суперский и kurtkasini bemalol boshqa narsalar bilan kiysangiz ham bo'ladi. Orqasini qarang, toshlari bor. Dalida firmasini bitta mana bunisidan спортивный ko'rinishdan большемерка si ham bor. O'rtoqlar, bu 1 200 000 narxi. Ustimdagi qancha edi, qizlar? 1 300 000, 100 000 farq qiladi, lekin bunda бисер li toshlari bor. Qayerda edi? Orqasida, adashmasamda, toshi. Mana, ручной работа si bor. Cho'ntaklari bilan o'ta go'zal turadi, qarang. Manga yomon yoqdi замок i. Вот. Ko'ylagini o'zini kiysangiz ham bo'ladi, yengi uzun ko'ylagini. Mana, o'rtoqlar, yengi uzun, qarang. Kurtkalar bilan, nimadirlar bilan kiysangiz bo'ladi. Qornimni ozdirib qo'ying, bo'ptimi, qiz, montajda? Доставка xizmatimiz bor. Eslatib o'taman, Turkiya original Zero Norin filialimizda.